Eshityapsanu, manga xotinim hayotda bunaqa завтрак qilib bermaganu. Endi nima deysan, e'tibor kuchli ekanda. A bu anaqa xo'rozingiz, ani jang qiladigan xo'rozmi? Bu jangovar. Ro'parasiga kelgan любой xo'rozni olib borib So'kinmang, mumkin emas, прямой эфир ketyapti. Sindiradi demoqchi edim. Ha. Qanaqa musobaqalarda yutgan bu? Bu katta katta musobaqalarda yutib yurgan. Вообще-то manga qiziq emas, lekin mayli, qani, olib kelingchi yaqinroq, bitta ko'ring. Sanjik Deloyev face to face qilmoqchi. Qan, aka bilan bir yuzlash. Akani дух ini olib qo'ygin bir. Nigohingni ko'rsat. Qani, qani, ha? Kibrlanishini Ha, qarang. Joningdan. Ana, дух ini sindirdik. Ha. Bunaqa turar ekan boru. Eh, qanaqa zamonlar kelib qoldi. Bitta xo'rozga shuncha komfort, a. Hali buni xotini ham bo'lsa kerak, manimcha. Oltita tovug'i bor. Serios? Qo'rqmaydimi hech qaysisidan? Любой ni sindiradi. Birinchisidan qo'rqsa kerak. Ay, ay, oltita tovug'ini обед gacha nima qiladi? Nokaut qiladi. To'ymaganiga qo'shnini uyiga chiqib, ularni tovug'ini nokaut qilib chiqadi. Uy.